Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugun sotuvimizda O'zbekistondagi eng ommabop elektromobillardan hisoblangan BYD Song Plus Champion mashinasi. Mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Краска lari toza, yurgan masofasi 55 ming kilometr. Mashinamizga qilingan ishlar: to'rtta yumshoq balon, порог lar qo'yilgan. Monitorlar полный o'zbekcha va ruscha qilingan, kerakli programmalar yozilgan. Bu Honor versiyasi, to'rtta Infinity akustikasi bo'ladi va zavoddan subvuferlari bo'ladi. Mashinamizni holati ideal. Salon holatlari ham химчистка qilib qo'yilgan. Avaylab bir qo'l haydalgan mashina. Mashinamizni ko'rib bir o'zingiz baho bering. Narxi esa 23 900 dollar.